barchaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Men bugun kechki ovqatga go'shtli pirog tayyorlamoqchiman. Shu go'shtli pirogni qanday tayyorlashimni sizlarga ham ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga qiyma kerak bo'ladi. Qatiq, un, piyoz, 2 tuxum, 1 choy qoshiq soda va tabga ko'ra tuz va ziravorlar kerak bo'ladi. Ishimizni 1 stakan qatiqqa 1 choy qoshiq soda solishdan boshlaymiz. Sodani solib qo'yib qo'yamiz 5 minutga. Tindirib Koreyada qatiq yo'q. Bu yogurt shirin yogurt bo'ladi. Umuman qatiq yo'q Koreyada. 5 minutga olib qo'ydim. Endi qiymamizni yumshoq bo'lishi uchun ozroq suv solib aralashtirib boramiz. Bunga endi tabga ko'ra tuz solamiz. Men yarim choy qoshiq tuz solayapman. Tabga ko'ra ziravorlar qo'shamiz. Men qora murch. Va qizil qalampir. Ozroq ishlataman. Yaxshilab aralashtirib boraman. Endi piyozlarimizni mayda to'g'rab olamiz. Men qiyma 200 gram ishlatyapman, piyoz 3 ta mayda piyoz ishlatyapman. 2 ta 3 ta ishlatsa bo'ladi. Yana ham xohishlaringa bog'liq. Piyozni maydaroq to'g'rayman. Piyozimizni qarshimizni ichiga solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana farshimiz tayyor. Endi xamirini tayyorlab olamiz. Buning uchun 2 ta tuxumimizni chaqib olamiz. Mana 2 ta tuxum chaqib oldik.
Endi bunga ozroq tuz solib ozroq tuz soldik. Boyagi qatig'imizni solamiz ichiga. Endi aralashtirib olamiz. Endi bunga 1 stakan unimizni solamiz. Unimizni solib aralashtiramiz. Mana xamirimiz tayyor. Mana shunaqa suyuq xamir bo'ladi. Mana bunday qolib kerak bo'ladi. Hozir ichini moylab olaman. Mana qolibdi. Yaxshilab moylab oldim. Endi betga xamirni yarmini solamiz. Yana ozgina solmoqchiman. Mana. Endi birga qiymamizni solamiz.
Mana. Endi boyaga qolgan xamirimizni ustiga yopib olamiz. Mana xamirimiz sovaldik. Endi hamma joyiga bir tekis qilib tekisib chiqamiz. Mana hamma joyini yopib oldim. Endi duxovkaga sosegan bo'ladi. Mana pirogimizni endi duxovkaga solamiz. Duxovkamni 180 gradusga qo'ydim. 180 gradusda 50 minut mobaynida pishiramiz. Mana duxovkaga qo'yib oldim. 50 minutga 180 gradusga. Mana 50 minutda men o'chirdim duxovkani. Endi pirogimizni olaman. Mana qip-qizil bo'lib pishdi. Buni sovutib kesib ko'rsataman. Mana pirogimiz pishdi. Endi ustini sal-sal yog'lab olmoqchiman. Yaltirashi uchun. Endi buni tarelkachamizga ovalamiz. Va mana tagi. Endi ikkinchi tarelkamizga ovalamiz. Go'shtli pirogimiz tayyor. Mana pirogimizni tarelkaga ham sovaldik. Endi buni ustini bezaymiz. Mana bezab oldik hozir. Endi ichini kesib ko'rsataman.
Manaçları. Mana. Piroqlarimiz tayyor, yoqimli ishtaha. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.